Assalomu alaykum ustan xofemli kanali kuzatuvchilari. Bugungi dasturimizda bizda UzReb nima gap loyihasi. Loyihamizning birinchi mehmoni Black Sam. Black Sam o'zi haqida va UzReb haqida nimalar dedi? Bilishni istasangiz videoni oxirgacha ko'ring. Qani ketdik, videoni tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Black Sun. Ijodga kirib kelganimga 2 yil bo'ldi. Aynan battle'ga qatnashib boshlaganda 25 yoshda edim, hozir 27 daman. Birinchi bo'lib Papa Cool Battle registratsiyadan o'tib, battle'da qatnashganman. Aynan shu yo'l bilan rapga kirib kelganman desa ham bo'laveradi. İkinci savol. UzRep'te iloji boricha hammani kuzatishga harakat qilaman va yangisidan to eskisigacha. Chunki menga UzRep ichida bo'layotgan hamma jarayon qiziq. Masalan, endi masalan bu yil chiqib kelayotganlar bor, bir oy oldin masalan repa boshlaganlar bor. Ular ijodi ham qiziq. Eskilarda qanaqadir aqlli nimalar eshitib qolish mumkin. Yangilarda yangilikni eshitamiz. O'shanga ves UzRep'ni kuzatib ketishga harakat qilaman. Endi UzRep'te kimlar bilan aloqa ushlaysiz degan savolga faqat men Jam Family oilasi bilan aloqani ushlayman. Ular bilan nafaqat repda, balki repdan tashqarida ham bemalol o'tirib, dildan suhbatlashishimiz mumkin. Ularning ichiga Benny Black, Joho Max, Timo, Fairy Boy shular kirishadi. Uchinchi savol siz bilan fit. Men bilan fit qilish qiyin emas. Bittagina talabim bor. U ham bo'lsa, tekst va mavzu juda yaxshi tanlangan bo'lish kerak. Bo'lsa bo'ladi va qanday shartlar bor? To'g'ri savol. Taxallusingiz asl ma'nosi. Taxallusimi so'zma-so'z perevod qiladigan bo'lsak, tarjima qiladigan bo'lsak, Black Sun, qora quyosh, Ikigai bu bo'lsa yaponcha iroglifi nomi Ikigai. Nimaga aynan buni tanlaganman? Chunki Black Sun qora quyosh bo'lganligi uchun Ikigai bu hayot ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, hayotni ma'nosini qora tomonini yoritib bermoqchi bo'lmoqchi bo'lganman. Hozirda shunda ijod qilyapman shu yo'lda. 5-chi savol. UzRep'da battle MC'lardan kimlarni o'ziga teng raqib deb bilasiz? UzRep'da o'zimga teng raqib deb bilmadim, men asosiy birorta odammi, shu odam menga teng raqib bo'la oladi deya olmayman. Menimcha buni hech kim ayta olmasa kerak aniq nomi bilan. Chunki bilib bo'lmaydi. Bir safar kayfiyatingiz yomon bo'lishi mumkin-da, yomon battle track yozib qo'yishingiz mumkin. Qachondir zo'r kayfiyatda bo'lsangiz, haligi ancha golodniyroq deydi-yu, agar o'sha paytda bo'ladigan bo'lsangiz, menimcha eng zo'rini ham yorib yuborishingiz mumkin. Bu mani shaxsiy fikrim. Tekst yozib, yana prek sotasmi? Yo'q, men proyekt sotmayman, sotmaganman. Sotish niyatim ham yo'q. Masalan, kimgadir tekst yozib, proyekt nima qilib, agar yaxshi proyekt yozsam, uni o'zim aytgan bo'laman. Biz reperlar nima farq bor? Men o'zim endi qolganlar qatori chet el reperlarini kuzatib boraman. Rus repi, qirg'iz, qozoq, tojik, endi o'zim tojik bo'lganligim uchun tojik repini ham kuzatib boraman, tushunganim uchun. Chet el bilan biz reperlarning farqi bu yana o'zimni shaxsiy fikrim, yana ertagi kommentariyada unaqa debsan, bunaqa debsan gapirib tashlashmasin. Menimcha chet el replarida aynan rus repida yoki qirg'iz yoki qozoq replarida ma'no juda katta bekitilgan. Ularda har bitta so'zda ikki xilli ma'no, masalan, nima deydigan bo'lsa, bitta reper masalan, misol uchun bitta reper so'zini orasida qanaqadir qaysidir yozuvchini yoki qaysidir yozuvchini kitobidagi qahramonni nomini aytib o'shanga belgi berib ketishi mumkin. Uni o'sha qo'shig'i polnisi tushunishingiz uchun aynan siz o'sha kitobni topib o'qishingiz kerak. Aynan nima deydi? Haligi ijodkor nima demoqchi degan savolga javob topishingiz uchun siz trekini polni razbor qilib tushunishingiz kerak. Bizdagi reperlarning farqi juda ham oddiy yoziladi. Ko'pincha oldi qochdi gaplar bilan. Sabab nimada? Sabab shundaki, bizni tinglovchilarimiz, aynan UzRep'dagi o'zbek bolalari yoki aynan O'zbekistonda tinglovchilar unchalik bosh qotirib o'tirishmaydi deb o'ylayman. Chunki men ham bir ikki marta qiyin proyekt yozganman. Bu masalan kanalimda bor.
Birinchi tanishimga qo'yib berganda dar tushunishmagan. Chunki ichida aynan shunaqa ikki tomonlama ma'noli so'zlar bekitilgan, atsilkalar qoldirilgan. O'ylaymanki, aynan savol o'ziga keladigan bo'lsak, chet el replarida ma'no ko'proq bekitilgan deb o'ylayman. 8-savol. Battle MC'lardan kimlarni talantli reper deb ayta olasiz? Battle MC'lardan to'g'risini aytadigan bo'lsa, Uzrep'te talantli Battle MC deb ko'pchiligini ayta olmayman. Masalan, o'zimni ham juda ham talantli MC deya olmayman. To'g'risini aytish kerak. Endi har kim qanaqa masalan, kimdir, balki kimidir eshitar doim, balki mana hozir so'zlarini eshitsa xafa bo'layotgandir. Voy, pisan qilmabdi, unaqa emas. Ochiqcha qarash kerak. Bizdagi battle MC'lar faqatgina ikkita rapper biladigan muammolarni aytadi. A tinglovchi bo'lsa bu narsani tushunmaydi. Shuning uchun battle yoritib berish bo'yicha bizda o'ta kuchli MC'lar yo'q deb hisoblayman. Masalan, o'zimni ham kuchlilar qatoriga qo'shmayman shu qatori. Bor masalan, ko'zga ko'ringan rapperlar bor. Buni hamma bilishadi. Masalan, Avaz bor, Yes Pro Life bor, i yangi chiqayotganlardan ham Kreativ, boshqalar. Bizda ko'p battle MC'lar aynan juda kuchli, yengilmas. Masalan, deylik, bularni yutish iloji yo'q degan MC'ni men to'g'ri O'zbekistonda tanimayman. 9-savol. Yaqinda Minor tomonidan sizga qo'yilgan dadada nima bo'ldi? Muhokamalarga sabab bo'ldi. Siz qanday foyda tegdi va Minor ijodiga? Yaqinda to'g'ri menga ham jo'natishdi, ko'rdim. Minor men bilan Yes Pro Life BPM battle'ni ko'rib o'z fikrini qoldiribdi. Endi fikri nima? Qanday reaksiyasini ozginagina bildirgan. Menga qanaqa foyda bo'ldi? Deylik, ozginagina hype bo'ldi desa ham bo'laveradi. Chunki u aytgandan keyin Vodiyda yoki Minor tinglovchilari ko'pchiligi mani kanalimga o'tib, gruppamda yozishni boshlashdi. Aynan Minor ko'rgandan keyin biz sizni bildik va sizni kanalingizni qidirib topdik degan narsalarni o'zim ham ko'rib o'qidim va ularga ham javob yozdim. Xursandman, to'g'risi. Nima desa ham bo'lmaydi. Endi masalan, Minorni ijodiga qanaqa qaraysiz? Normal ijodkor. Men uni masalan aytmayman, unaqa, bunaqa, to'g'ri, har kimda ham xato bo'ladi, lekin Minor kak ijodkor sifatida menga yoqadi. U endi o'ylamanglar haligi o'rtada buni videosini ko'rgani uchun yoki bunga aynan hype ishlab bergani uchun, yo'q, gapimda emas. Men eskidan Minor kuzatib boraman, o'sha aytganimda Ves Uzrep'ni kuzatib boraman, nima bo'layotganini. Просто Minorda qolganlarga qaraganda harakat ko'proq deb o'ylayman, чтобы o'zini ko'rsatishga. O'shaning uchun Minor ijodini hurmat qilaman desa ham bo'ladi. 10-savol. Uzrep'da kimlar sizga yoqmaydi? Uzrep'da kimlar menga yoqmaydi? Aynan ismlarini aytish shart emas. Menga yoqmaydigani aynan o'zini bor shunaqa reperlar, buni hamma biladi. Aynan rep olamida yurganlar bilishadi. O'zini hayoti boshqa, ijod yo'li boshqa. Xullas 200lamachi reperlar menga umuman yoqmaydi. Masalan, deylik, o'zi hayotda qiynalib ishlab yuribdi-da, trekining ichida, короче, biz kayf qilyapmiz, tipa pulimiz ko'p degan narsalar menga yoqmaydi. Rep manimcha hayotiy haqiqat bo'lishi kerak, doim aytib kelganman. Как есть, так есть. Qano bo'lsa hayoting. Nimalar senga yoqmayotgan bo'lsa, shu narsalarni olib chiqib yoritish kerak. Chunki bitta odamga yoqmagan narsa, shunaqa odamlar ko'p bo'lishi mumkin atrofda, aynan senga o'xshab, aynan o'sha narsa yoqmayotgan narsalarda. Xullas o'shani hisobiga nima demoqchiman? 200lar masalan yoqmaydi repdi. I bunaqalar yetarlicha uzrayapti. E'tibor uchun rahmat. Black Sun ijodiga omad tilagan holda videomizni yakunlaymiz va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ustand Hofemdi.